Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. La Liga Suarez gol urgan o'yinda Atletico Barsani mag'lub etib, Realga yetib oldi. La Liga 8-chi tur doirasidagi markaziy uchrashuv Madridda Atletico va Barcelona o'rtasida kechdi. Vanda Metropolitano o'yin guvohida kechgan bahsda Lemar hisobni ochgan bo'lsa, bo'lim yakunida Suarez sobiq jamoasi darvozasiga ikkinchi golni yo'lladi va muxlislardan uzr so'radi. Ushbu hisob o'yin oxirigacha o'zgarmadi. Natijada Atletico Kataloniya klubi bilan erishgan g'alaba sifatiga ochkolar sonini 17ga yetkazib, turnir jadvalida hozircha Realga yetib oldi. Simeone jamoasi faqatgina to'plar nisbatiga ko'ra 2-chi o'rinni egallab turibdi. Barcelona esa 12 ochko bilan 9-chi pog'onada bormoqda. Instagramimiz kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Sorsha Ronaldoni nega zaxirada qoldirganini tushuntirib berdi. Manchester United bosh murabbiy Ole Gunnar Solskjær Evertonga qarshi o'yinda Cristiano Ronaldoni zaxirada qoldirganiga afsuslanmasligini aytib o'tdi. Bundan afsuslanmayman, mavsum olis ekanini inobatga olgan holda qaror qabul qilishim zarur. Kuchlarni teng taqsimlashim kerak, nazarimda qaror to'g'ri edi. Martial asosiy tarkibda maydonga tushdi, gol urdi va yaxshi o'ynadi. Cavaniga ham o'yin amaliyoti kerak. 1 soat o'ynadi va gol urishi mumkin edi. Bunday qarorlar qabul qilib turish kerak, deydi Solskjær. Ancelotti hech qachon Barselonani boshqarmasligini aytdi. Men qachondir Barselonani boshqara olamanmi? Men bu klubni hurmat qilaman, lekin hech qachon bunday qilmayman, deydi mutaxassis. Ma'lumot uchun 62 yoshli italiyalik murabbiy 1-iyun kuni Realga qaytdi. U ilgari ham jamoa bilan ishlagandi. Real Madrid bilan birgalikda 3 Chempionlar Ligasi, UEFA Super Kubogi, klublar o'rtasidagi Jahon Chempionati va Ispaniya Kubogini qo'lga kiritgan. Ronaldo APLdagi yubiley o'yinini o'tkazdi. Manchester United hujumchisi Cristiano Ronaldo APLda 200 o'yin o'tkazdi. Portugaliyalik uchun yubiley kecha Evertonga qarshi o'yinda bo'lib o'tdi. U 2-chi bo'limda zaxiradan maydonga tushirildi. Yulduz hujumchi 200 uchrashuvda 87 ta gol va 45 ta golli uzatmani amalga oshirgan. Eslatib o'tamiz, Ronaldo avgust oyi oxirida Manchester Unitedga qaytdi va bundan oldin u qizil libslar safida 2003 yildan 2009 yilgacha o'ynagan edi. Real Madrid Asensio uchun qancha talab qilmoqchiligi ma'lum. Real Madrid qishda bosh murabbiy Carlo Ancelotti qo'l ostida o'yin amaliyotini olmagan bir qator futbolchilar bilan xayrlashishga tayyor. Bu ro'yxatda yarim himoyachi Marco Asensio ham bor. Italiyalik murabbiy bir necha bor ispan playmakeriga tayanganini aytgan. Biroq agar potensial xaridor bo'lsa, klubini kamida 40 million yevroga qo'yib borishga tayyor. Bu ma'lumotni mahalliy Fichajes nashri tarqatmoqda. Qayd etilishicha, Asensioning o'zi hali kelajagi borasida bir qarorga kelmagan. Hamma narsa futbolchining qishki transfer o'ynasi oldidan Ispaniya poytaxtidagi holatiga bog'liq bo'ladi. Mishmishlarga ko'ra, unga Arsenal va Liverpool qiziqish bildirmoqda. Real Madrid Casemiro'ni Leicester futbolchisiga almashmoqchi. Real Madrid o'z yarim himoyachisi Casemiro'ni Leicesterda o'ynaydigan belgiyalik futbolchi Yuri Tillemans bilan almashtirmoqchi. Bu haqda El Nacional nashri jurnalistlari xabar berishmoqda. Qirollik klubi bosh murabbiy Carlo Ancelotti shaxsan bu futbolchini sotib olishni talab qilmoqda. Agar kelishuv amalga oshsa, ehtimol qaymoqliklar safini braziliyalik Casemiro tark etishi mumkin bo'ladi. Tillemans Leicesterda 2019 yil yozdan buyon o'ynaydi. Futbolchi va turklar o'rtasidagi amaldagi kelishuv yana 2 mavsumga mo'ljallangan. Transfer Market portali belgiyalikning narxini 55 million yevroga baholamoqda. Arsenalga Manchester City hujumchisi kerak. Arsenal Manchester City yarim himoyachisi Raheem Sterlingning transferini maqsad qilib qo'ygan. Bu haqda Britaniya matbuoti xabar bermoqda. Futbolchi so'nggi paytlarda shaharliklarning asosiy tarkibidan joyini yo'qotdi.
Transfer Market 26 yoshli Sterlingni 90 million Euroga baholamoqda. City bilan shartnomasi 2023-yilning iyunigacha amal qiladi. Avvaroq Sterlingning xizmatlariga Real va Barcelona ham qiziqish bildirayotgani haqida xabar berilgandi. Bizni oldin hech qachon bo'lmagan qiyin davr kutmoqda. Barcelona himoyasi Gerard Pique Ispaniya chempionatining 8-chi turdan o'rin olgan Atletico'ga qarshi uchrashuvdan so'ng o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Biz qiyin vaziyatdamiz, yolg'on bo'lmasin, bizda muammolar juda ko'p. Shunga qaramay yana tiklanishimizga ishonaman. Hozir bizni oldin bo'lmagan qiyin davr kutmoqda, lekin jamoadagi muhit a'lo darajada. Biz hammasini tuzatmoqchimiz. Laporta va Kuman o'yinchilar bunga aralasha olmaydi. Bizning vazifamiz maydonga chiqib qo'limizdan kelganini qilishdir, deydi Pique. Kuman: biz Laporta bilan gaplashib oldik, jamoadagi qiyin vaziyatni tushunib turibmiz. Barcelona bosh murabbiy Ronald Koeman Atletico'ga qarshi bahsdan so'ng jurnalistlarning qiziqtirgan savollariga javob berib o'tdi. Menimcha Laporta to'g'ri yo'lda ketmoqda, men u bilan hozirga o'ta og'ir vaziyat haqida gaplashdim. O'tgan tunda telefon orqali suhbatlashdik, ertasiga esa uchrashib jamoadagi muammolar va mening kamchiliklarimni tahlil qildik. Odamlar barcha aybni murabbiydan izlayotganliklari noto'g'ri, futbolchilar ham vaziyatni idrok etishlari kerak. Ammo nima bo'lgan taqdirda ham biz Barselonamiz, bizga faqat g'alaba erishadi. Har bir murabbiyda bosim bo'ladi, Barsa ham bundan mustasno emas. Bizga hujumda futbolchilar yetishmayapti, natija birinchi o'rinda, ishonchga shu orqali erishiladi. Lekin kelajakdan umidlarimiz bor, oldimizda 2 haftalik tanaffus bor. Biz bugun Alba bilan tavakkal qilishimiz mumkin edi. Fati ham tarkibimizga deyarli qaytib bo'ldi. Agüero va Dembele ham safga qo'shilish arafasida. Hujumda aqlli o'ynashimiz bugungi holatlardan xulosa chiqarishimiz kerak, deydi niderlandiyalik mutaxassis. Ma'lumot uchun, kataloniyaliklar so'nggi 6 o'yinda bir marotaba g'alabaga erisha oldi xolos. Real Realga kelasi yozda Pogbani xarid qilishni taklif etdi. Manchester United yarim himoyasi Paul Pogba faoliyatini Ispaniyada davom ettirish mumkin. 28 yoshli fransiyalik futbolchining agenti Mino Raiola Realga u bilan 2022-yilning yozda shartim imzolashni taklif etdi. Manchester United esa Pogba bilan Rojdestvoga qadar shartnomani uzaytirmoqchi edi. Pogba joriy mavsum 9 o'yinda maydonga tushib, 7 assistni qayd etdi. Suarez Barselonaga gol urgach qo'ng'iroqni kimga qilganini aytdi. Atletico hujumchisi Luis Suarez Ispaniya La Ligasining 8-chi tur doirasida bo'lib o'tgan Barselonaga qarshi o'yin borasida o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Urugvaylik futbolchi mazkur o'yinda bitta gol va bitta assist muallifiga aylandi. Jamoa g'alaba qozonganidan xursandman, biz shuni istagandik. Barselona men uchun o'ziga xos raqib, bugun gol ursam uzr so'rashni niyat qilib qo'ygandim. Jamoa va sobiq jamoadoshlarimga hurmat yuzasidan shunday qildim, deydi Suarez. Luis shuningdek Barselonaga gol urgach nima uchun qo'ng'iroq ishorasini qilganini aytib o'tdi. Bu Koeman uchun emas edi, u meni telefon raqamini biladigan barchaga qildim. Farzandlarimga gol ursam shunday qilaman, deya qasl tariqasida va'da bergandim, deydi Suarez. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.